Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Tashakkur suhbat uchun, rozi bo'lganingizga uchun rahmat, ko'pdan ko'p rahmat. Biz hozir kitobingizni o'qiyapmiz. O'sha Sardor Salim tarjima qilgan O'zbekiston tavalludi nomli kitob. Bilasizmi, bu kitob o'qiganda puzzle boshqacha yig'ildi ko'p hollarda. Shundoq ham biz bilgan faktlar, tasavvurlar, lekin umuman biz bilmagan narsalar bilan qo'shilishib bir qanaqadir bir juda qiziq puzzle hosil bo'ldi. O'shaning uchun men ko'pchilikka shu tavsiya qilib boryapman shu kitobni. Ayniqsa mana shu jadidizm mavzusida. Endi hozir bir nechta savollar bor. Men o'ylab qo'ygan edim, lekin suhbat davomida yana boshqa savollar yoki o'zgarishi mumkin yoki boshqa savol paydo bo'lishi mumkin. Ya, albatta. Xo'p. Endi mana shu birinchi savolim, bir tayinlab qo'ygan savolim, mana shu tarixchi sifatida emas, balkim historiograf deydim, historiosofizm nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, shu jadid obrazini, siymosini, qanday sintez bo'lgan siymosini qanday tasavvur qilgan bo'lardingiz? İfadelegen bulardı. Tasavvur olmaz. Kendi sözler bulan. Tarif bulan. Menimcha jadidlar o'z davrining mahsullari edi. O'sha paytda ular biz nima uchun mustamlakaga aylandik, buning javobi nima kabi savollarga to'qnash kelgan edilar. Bu savollarning javobi ulardan o'zlarining merosi, xususan islom va zamonaviy dunyoning o'ziga xos uyg'unligini, sintezini talab qilar edi. Heritage, especially of Islam and of the modern world. In that sense, they are Shu part ma'noda jadidlar of a broad barcha musulmon phenomenon jamiyatlarda keng of tarqalgan modern societies. hodisaning bir qismi edi. Ular bu savollarga yangicha sintez turlarini ishlab chiqish orqali javob topishlari zarur edi. Boshqa bir toifa odamlar hech qanday inqiroz, muammo yo'qligini, shunchaki yashashda davom etish kerakligini aytishardi. Yana bir kichik toifa insonlar bu savollarga javobni tarixdan mutlaqo uzilish va Yevropaning nafaqat rivojlanish uslublari, balki madaniyatini ham o'zlashtirishda ko'rar edilar. Jadidlarga kelsak, ularni jadid qilgan narsa bu ularning islom bilan, ularning ta'biri bilan aytganda zamon talablarini uyg'unlashtirishga intilishlari edi. Zamon talablari esa ularning nazdida o'sha davrda ularga va ularning jamiyatiga to'g'ri va samarali faoliyat yuritish uchun zarur bo'lgan zamonaviy bilim va ko'nikmalarni tatbiq etishda edi. Shu sababdan menimcha bu yerda asosiy masala muttasil o'zgarish va zamonaviylashish unsurlarini tatbiq etish orqali taraqqiyotga erishishda edi. Buning uchun esa islomni yangicha talqin qilishlari zarur edi. Jadidlar esa butun dunyo bo'ylab ana shu yo'nalishda ishlayotgan musulmon tafakkurining bir bo'lagi edi. Keyingi savolim, tarix nuqtai nazaridan, jadidlarning tarixi to'xtaganmi? Ya'ni ularning ishi nuqtai nazardan emas, tugallanmagan, tugallangan ishlari nuqtai nazardan emas. Umuman jadidizm tarixi mana shu to'xtagan. Конец истории, the end of history of jadidism happened or qanaqadir developmentlari davom etishi bormi? Va to'xtagan bo'lsa qachon to'xtadi? Qachondan boshlab mana shu tarix to'xtadi? Tushunarli. Menimcha bu yerda ikkita fikrni aytib o'tish kerak. Qaysidir ma'noda, xususan jadidlar uchun 1930 yillarda Sovet hukumati va NKVD ularning aksariyatini qatl qilganida jadidlik to'xtadi. Ular yashab turgan muhit,
sharoit mutlaqo o'zgardi. Bu savolga berilgan birinchi javob. Ikkinchi aytmoqchi bo'lgan javobim shuki, jadidchilikni, ya'ni mustamlakachilikka nisbatan o'ziga xos javob bo'lgan va zamonaviy ilm va ta'limni o'zlashtirishga qaratilgan harakatlar hosilasi bo'lgan jadidchilikni yuzaga keltirgan sharoitlar, fikrimcha ularning ba'zilari hozirgi O'zbekistonda mavjud emas. Bugun musulmon olami mustaqil, o'z suverenligiga ega. Mustamlakachilik bugungi kunda dolzarb omil emas, juda mavhum bo'lgan ko'rinishni hisobga olmagandi. Va yana bir bor ta'kidlash lozimki, umumiy ta'lim darajasi o'sha paytdagidan ancha yuqori. Shuning uchun bu muammolar hozirda mavjud emas. Ammo islomni bugungi zamon bilan uyg'un holda qayta tiriltirish masalasi hozirda ham yechimini izlamoqda. Shu ma'noda aytardimki, jadidchilik merosi hali hamon biz bilan birga. Fikrimcha, umumiy islom olamida ham bu masalalar har doim bo'lgan. Markaziy Osiyoda va sobiq Sovet ittifoqining boshqa musulmon jamiyatlarida 40-chi yoki 50-chi yillar yillar davomida bu bahslar bostirilgan yoki hech bo'lmaganda yashirin holda bo'lgan bo'lsa-da, mustaqillikdan so'ng bu masalalar o'z o'rniga qaytdi. Shu ma'noda o'ylaymanki, jadidlik hamon dolzarb. Relevant. Okay. No, it is relevant. Keyingi savolim. Tasavvur qiling. Deylik, 50-60 yildan keyingi siz tarixchisiz. Siz o'sha tarixchisi 50-60 yil o'tdi. Va shu tarixchi nuqtai nazardan bugungi kundagi bo'layotgan jarayonlarni kuzatayotgan bo'lsangiz agar, nimaiki kuzatuvingizga tushganini shuni ma'lumot deb oladigan bo'lsak, mana shu konferensiya va ijtimoiy tarmoqlardagi bahslar, bo'layotgan siyosiy ijtimoiy jarayonlarni hammasini kuzatgan holda mana shu jarayonlarni jadidizm tarixi bilan shu kontekstda o'rganish mumkinmi yoki bu endi albatta bu alohida davr, bu boshqa davr, bu tushunarli. Aytmoqchi bo'lgan narsa, mana shu davr ichida yana jadidizm masalasi ko'tarilayotganligi, bu shunchaki spekulyatsiyami yoki bu haqiqatdan ham bu logik mantiqiy davomimi? It's a very good question. Bu juda yaxshi savol. Yuqorida ta'kidlaganimdek, ba'zi hollarda vaziyatlar shu qadar o'zgachaki, bugungi bahslarni oddiygina qilib 20-chi asr boshlaridagi jadidchilikning davomi deb ayta olmaymiz. Of jadidism of the early 20th century. But again the basic Ammo yana bir bor aytamanki, asosiy masala islomni zamonaviylik bilan uyg'unlashtirish masalasi hali hamon turibdi. Yaqinda o'tkazilgan konferensiyaga o'xshash tadbirlarda ko'pincha jadidlar juda ko'p qarshiliklarga duch kelishganini, ular umuman olganda jamiyat tomonidan qabul qilingan lider bo'lishmaganligini unutib qo'yamiz. Ularga nisbatan katta qarshilik islomiy asosda ham yuz berdi. Ularning raqiblari bunday keskin o'zgarishlar, yangi g'oyalarni o'zlashtirish, radikal transformatsiya bizga kerak emas deb aytishardi. Menimcha, bugungi kunda bu qarshilik manbasi bitta emas. Islomga nisbatan qarashlar ancha kengaygan, ayniqsa Markaziy Osiyoda boshqa musulmon mamlakatlaridan ko'ra boshqa musulmon mamlakatlarida bu masalaga sof sekular javoblar mavjud. Masalan, islom kishining shaxsiy hayotining bir qismi bo'lishi kerak, ammo jamiyatda muhim rol o'ynamasligi kerak degan fikrga o'xshash. Private life but it should not really have any major
role to play in society. There are, so I think there are more gradations. Shuning uchun mustaqil O'zbekiston davlati borligi hisobiga islomning jamiyatdagi o'rni haqidagi fikrlar bugungi kunda 20-asr boshlaridagidan ancha kengaygan deb hisoblayman. Endi jadidchilik shunchaki mustamlakachilik siyosati uchun javob o'laroq bo'y ko'rsatmaydi. Chunki musulmonlar yashaydigan islom olamida o'z o'rniga ega bo'lgan o'zbek davlati mavjud. Bu narsa masalani oldingidan ko'ra ancha murakkablashtiradi. Boz ustiga jadidlar telegraf va gazetalar davrida paydo bo'lishgani uchun dunyoning boshqa musulmon jamoatlari bilan aloqada bo'lishgandir. Ammo bugungi kunda bu aloqalar ancha yin kuchli, shu sababdan islomiy g'oyalarga, islom talqinlariga oid axborot oqimi oldingidan ko'ra mutlaqo o'zgacha ko'rinishda. Islamic ideas of Islamic interpretations are of a different order than they were before. Bu masalada Islamic interpretation masalasida bir qiziq holat kuzatilyapti. Jadidlar masalasini kun tartibiga shu ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilganda xuddi o'sha zamondagi bahslar rollariga o'tib qolayotganligini ko'ryapmiz. Nimani nazarda tutyapman? Bu qadimchilik, o'sha jadidlarga oppozitsiya bo'lgan, ya'ni muxolif bo'lgan qadimchilik an'anasi nuqtai nazardan jadidlar islomga qarshi bo'lishgan, jadidlar murtad, kofir, ularning shunaqalari bo'lgan, ular islomni reformatsiya qilishmoqchi bo'lishgan, hattoki agar dindor bo'lgan taqdirda ham. Bu xuddi shu ayblovlar o'sha zamonda bo'lgan. Agar shu kitoblardan ko'ryapman, xuddi shu bahs hozir ham yana chiqyapti. Mana hozir Abdulla Qodiriy haqi masalasi bo'yicha xuddi nima deydi, copy and paste. Va jadidlarga endi holatiga qaraydigan bo'lsak, jadidlar jadidchilik tarafdorlarida ham bo'linish bor. Bir bo'linish jadidizm, agar aytilsaki jadidlar yakunlanmagan ishini davom etish masala bo'lsa, ular yakunlangan narsa bu total sekularizm edi. Dinni butkul surib tashlash. Dindor bo'lsa uyida dindorligini qilsin, namozini o'qisin, lekin ijtimoiy ishlarga, boshqa ish, siyosiy ishlarga aralashtirmasin degan keskin sekular shunaqa bir toifa bor va bular ham jadidlikni yoqlashadi. Va boshqa jadidlar bor, yo'q, shu jadidlarning ichida ulamolar ham bo'lgan. Yana ulamo so'zida ham ko'p speculation bor, shu tarixiy kitoblarda ulamolar jadidlarga qarshi kurashdi degan iboralar bilan keladi sizning kitobingizda va boshqa hamkasblaringizning kitobida. Va shunaqa tasavvur bo'ladiki, qadimchilar bu diniy ulamolar, jadidlar esa butkul dindan tashqari odamlar. Aslida mana misol uchun Xivaning anaqa yosh xivachilikni eng kattasi Qozi Kalon, Shayxul Islom bo'lgan. Faktlarga qarasak unday emas. Yana demakki, ko'pincha mana shu shablonlar, mana shu klishelar orqali o'sha vaqtdagi klishelar hozir ham davom etib kelyapti va shunchaki qandaydir bir akademik bahs emas, qanaqadir bir xavotirlik bo'lyapti. Ya'ni qadimchilar qo'rqib ketishyapti, jadidlar ustun kelib qadimchilikni chetga surib qo'yadi va sekularlar qo'rqib ketishyapti, jadidlik nomidan qadimchilikni olib kelib bizni chetga surishyapti degan bu real og'riq xavotirlar mana shunaqa bahslarga olib kelyapti. Bu qandaydir bir intellektual bahs emas, bu real qo'rquv va bu qo'rquv albatta hokimiyat pog'onalarida, etajlarida o'z ta'sirini aks etyapti. Mana shu bu holat endi bu uzr, savolimga qanaqadir bir debocha edi. Endi savolim nimadan iborat?
hozirgi hokimiyat yuritayotgan siyosat ham mana shu tendensiyadan foydalanishdan nima maqsad ko'zlayapti siz fikringizcha? Agarki siz 50-30 yildan keyingi tarixchi nazar bilan qaraydigan bo'lsangiz. Qo'rqamanki, bu haqidagi fikrim juda umumiy bo'ladi. Chunki bugungi O'zbek davlat siyosatini juda yaqindan kuzatmayman. Lekin o'ylashimcha, Sovet ittifoqi qulagandan so'ng O'zbek hukumatı o'z legitimligini O'zbek millatining milliy davlat bo'lishidan oladi. Va u Sovet ittifoqidan farqli ravishda o'zbek milliy oltin merosini qadrlashi lozim. Islom esa bu merosning markazidir. O'zbek national heritage, the oltin meros, and in that Islam is a central part of it. And the question becomes what kind of Islam? Masala shundaki, bu qanday islom? Fikrimcha, davlat uchun islomning milliy meros ekanligi va hukumat uchun zarari yo'qligi ochiq-oydindir. Shuning uchun, tushunishimcha, ba'zi bir davlat uchun xizmat qiladigan g'oyalarni jadidlardan olish yoki ularning g'oyalarini tatbiq etish haqidagi o'ylanyapti. Shu sababdan O'zbekiston xususan shu hafta o'tkazilayotgan konferensiyada jadidlarga milliy istiqlol uchun kurashgan millat qahramonlari sifatida qaralyapti. Bunda negadir ularning islom mutafakkiri yoki mujaddidi bo'lganliklari unutib qolyapti. Islamic thinkers and Islamic reformers gets forgotten almost. So that's bu ham davlat uchun islom borasidagi ma'lum bir qarashlarni shakllantirish uchun jadidlardan foydalanish deb qarash mumkin. Men aytmoqchi bo'lgan yana bir narsa shuki, islom turli xil talqinlarga ochiqdir. Bu yerda hech qaysi yo'l yakka monopoliyaga ega emas. Va siz tilga olgan ko'plab bahslar umuman olganda to'g'ri islom qanday bo'lishi borasida bo'lyapti. Bu to'g'rida esa hammada har xil qarash bor. Jadidlarga kelsak, ular islomga qarshi bo'lishmagan. Sof sekular ham bo'lmaganlar. Islomni ijtimoiy hayotdan siqib chiqarish maqsadlari ham bo'lmagan. Bularning bari haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Misol uchun, juda yosh bo'lmasa ham Mahmud Xo'ja Behbudiy muftiy bo'lgan. Islom ta'limini olgan va hokazo va hokazo. Ammo jadidlar islomga to'la qarshi bo'lmaganlar. Islamic at all. Lekin ular islom haqida ma'lum bir talqinga ega edilar. That others disagreed with. Bu talqinga esa boshqalar qarshilik qilgan. Jadidlarning ba'zi bir ashaddiy tanqidchilari ularni murtad bo'lgan deyishgan. But that's part of an Islamic debate. Balki bu vaziyatda unchalik ham madaniyatli ko'rinmas, ammo bu islomdagi bahslarning bir qismi. Musulmonlar bir-birlari bilan bunday bahslarda doim kirishib turishgan. Fikrimcha, shuni ham unutmaslik kerakki, bir toifa insonlar jadidlarni faqat milliy istiqlol uchun harakat qilgan qahramonlar deb bilib, islomga umuman aloqalari bo'lmagan ham deydilar. Bu fikr tarixan xatodir. Ammo kelajak tarixchilari bugungi kunga nazar solsalar, fikrimcha ular xo'sh, ular o'ylagan masala nima edi o'zi degan fikr ustida, qaysi g'oyalar ustida kurashganlari haqida bosh qotiradilar.
Bugünkü bahs asosida asosan jadidlar biz uchun kim edi degan masala ustida. Bu borada turli odamlar turlicha pozitsiyalar, pozitsiya oladilar. Shu sabab neoqadimchi, neojadidchilar bor va neojadidlar biz aslida islomni rad etishni xohlamaymiz, lekin biz uni zamon talablari bilan, zamonaviy davlat bilan uyg'unlashtirishimiz kerak deb aytishadi. Lekin unda islom uchun o'z o'rni bo'lishi kerak. Radikal sekularlar esa jamiyatda islomga joy yo'q deyishadi. Bu islom borasidagi boshqa bahs bo'lib, menimcha unda jadidlar kim ekanligi haqida qayta-qayta munozara qilinadi. Bu bahs shakli bu yerda hozir 2023 yilda ham dolzarb mavzudir. Xo'p. Yana savolim bor, agar vaqt bormi, azgi ozgina vaqt bormi? Okay. Tasavvur qiling, kimdir yosh tarixchi shu jadidizm mavzusiga kirishmoqchi, tadqiqotchi, jiddiy ravishda, seriously. Siz unga nima tavsiya qilgan bo'lardingiz? Qaysi jadidlik bilan bog'liq bo'lgan qaysi jihatlar, aspektlar ochilmay qolgan? O'zining tadqiqotchisini, kashfiyotchisini poylab yotibdi va u bu nihoyat jadidchilikni namoyon qilish uchun, ko'rsatish uchun muhim bir jihat bo'lar edi bu. Nima tavsiya qilgan bo'lardingiz? Well, I would suggest that we start with reading the works of the jadids themselves. Xo'sh, men birinchi navbatda jadidlarning o'z asarlarini asl nusxada o'qishdan va ular qanday vaziyat kontekstida bu asarlarni yozishganini tushunishdan boshlashni taklif qilgan bo'lardim. Menimcha bu ikki narsa u asarlar yozilgan tarixiy kontekstni, ya'ni kolonializm va O'rta Osiyo jamiyatini rivojlantirish yo'llarini qidirish, muhitini tushunish uchun juda muhim. Xo'sh, ma'lum bo'lishi kerak narsa bu jadidlar fikridagi islom va islom haqidagi tushunchalarini reforma qilish, isloh qilish o'rtasidagi bog'liqlikdir. Keyingi muhim jihat esa rus inqilobidan oldingi va undan keyingi jadidchilik o'rtasidagi farqni yodda tutishdir. Bu farqni men Moskva va Peterburgdagi kabi inqilobiy o'zgarish kabi deb o'ylamayman. Lekin inqilob Markaziy Osiyoni butunlay o'zgartirib yubordi. Ko'plab yangi ufqlar yaratdi va natijada kelajakni yangicha tasavvur qilish imkoniyati paydo bo'ldi. Bu birinchisi. Ikkinchidan, paydo bo'lgan Sovet davlatlari chor hukumatidan ancha farq qilardi. Ular davlat ishlariga ko'proq aralashishardi. Endi sovetlar jamiyatni chor Rossiyasining har qachongi nazoratidan ham ko'ra ko'proq nazorat qilishni istardi. Shuning uchun ham 1917-yil atrofida jadidlar g'oyalarida va faoliyat muhitida katta o'zgarishlar yuz berdi. Ayni shu jihatni men yaxshi qilinmaydigan va e'tibordan chetda qoladigan narsa deb hisoblayman. Shuning uchun bu narsani yodda esda saqlash lozim. Savollarga keladigan bo'lsak, savollar menimcha jadidlarni qanday ko'rish mumkinligi to'g'risidagi bahs munozaraga oid. To'g'ridan to'g'ri madaniy islohot va diniy tiriltirish harakati namoyandalarimi yoki milliy suverenitet va siyosat arboblari sifatidami? Albatta, bu yo unisi yo bunisi tanlash vaziyati emas, lekin fikrimcha biz islom haqidagi tushunchalar islohoti haqida kamroq gapirib, milliy ozodlik harakati variantiga ko'proq e'tibor qaratib qo'yapmiz.
O'ylaymanki, bu borada ba'zi katta mavzular mavjud va nima qilish kerakligi haqida ba'zi munozaralar davom etadi. Menimcha, jadidlarning shaxsiy hayoti, o'z tarjimai holi va bu tarixni qaysi kontekstdan amalga oshirganligi haqida batafsilroq ma'lumotga muhtojmiz. Qaysidir ma'noda bu hech qachon tugamaydigan jarayon va u yerda qilinadigan ishlar ko'p. Xo'sh, men yana o'z faoliyatimni Turkistonda jadidchilik rivojiga bag'ishlangan dissertatsiya ishimdan boshlaganman. Va bu 30 yildan ko'proq vaqt oldin boshlangan. O'sha paytda ham ba'zi bir asosiy ma'lumotlar haligacha mavjud emas edi. Men deyarli noldan boshlashimga to'g'ri kelgan. Hozirda esa juda ko'p materiallar mavjud. Hozirda jadidlarning barcha asarlari nashr etilgan va shuning uchun bu ma'noda hozirgi vaziyat juda boshqacha. Shuning uchun bugungi kunda jadidchilikni boshlagan yosh tarixchi o'z ustida ishlash uchun juda ko'p manbalarga ega bo'ladi. Bu masalada bende bir fikir paydo bo'ldi va shu narsani izohlashingizni istardim. Jadidlarning kontrpartlari haqida, ya'ni ularga qarshi turgan. Mening fikrimcha, fikri ojizimcha, tsarizm ruschor siyosati straightforward, juda ham tushunarli. Kolonial, samodержавие, imperche, shu Pyotr I qurgan vertikal, tushunarli. Lekin bolsheviklar esa top down approach, bu yangi muhit bilan ular bilishmagan qanday muomala qilish, hamisha ham bilaverishmagan. Hattoki men tushunchamdagi, ya'ni taktik operatsion nuqtai nazardan, hattoki siyosiy qarashlarda, siyosiy strategik yondashuvda turlicha yondashuv bo'lgan. Misol uchun Leninning yondashuvi butunlay boshqa bo'lgan. Lenin ko'proq jahon inqilobi, jahon revolyutsion fikr formatida fikrlagan va uning uchun farqi yo'q edi sharqning ozodlikka kurashi sinfiy shaklda bo'ladimi, mayda burjuaz shaklida, millatchilik diniy bo'ladimi, farqi yo'q. Chunki baribir sharq uning o'sha marksist, klassik marksist nuqtai nazardan sharq bu hali sanoat inqilobi, sanoat revolyutsiyasi ro'y bergan joy emas. Kapitalizm bosqichidan o'tishmagan, shuning uchun ulardan kommunistik sinfiy ong shakllanmaganligini tabiiy qabul qilish kerak va ulardagi diniy bo'ladimi, milliy bo'ladimi, kurash antikolonial bo'lsa, biz yordam beramiz, chunki buni asnosida boshqa sharq davlatlari ozod bo'ladi va bu narsa Angliya, Fransiya uchun yomon ta'sir qiladi. Va Yevropa sanoat inqilobi qo'zg'aloni revolyutsiyasi bo'lgan joyda sotsial revolyutsiya bo'lishi osonlashadi. Leninga faqat shu Fransiya, Angliya, Germaniyadagi inqilob kerak bo'lgan. Sharqdagi inqilob bu bizning ittifoqchilarimiz. Leninning nazari shu. Keyingi quyi bosqichlarda esa, mana bu narsa asaringizda ham ko'rinadi. Keyingi quyi bosqichda ular aynan mana shu bolshevist marksist klishesi bilan O'rta Osiyodagi jarayonlarni bahoga sig'dirishmoqchi bo'lishadi. Sinfiy kurash, burjua, bu jadidlar hammasini baribir dushman, sinfiy dushman, mana shunday yondashuv bo'lgan. Men rus, Yevropa kommunistlar, bolsheviklar haqida gapiryapman. Fazilulla Xo'jayevlar haqida emas hali. Va ulardagi yondashuv o'zgacha bo'lgan va bu narsa misol uchun Stalinda bo'lgan, Lenin bu haqda 23 yilda yozilgan, Ozarbayjonda bu masalada janjal bo'lganda qattiq xatlari bor bu narsada. Shu rus bolsheviklarini, yevropalik bolsheviklarini shavinizmda ayblagan. Leninning o'zi rus shavinizm derji mordi qattiq gaplarini aytganki, sizlar ayblayapsizlar turkistonliklar, Turkiston o'sha sharqdagi odamlarni mayda burjualikda ayblayapsizlar. O'zingiz marksistligingizni unutib, velikodzerjavniy imperchi bo'lib turganligingizni sezmayapsizlar, dedi Leninning o'zi. Bu quyi bosqichda shu you correct me if I'm wrong. Qaytarayman fikrimni. Bu oxirgi Xo'p.
Oxirgi gap. Menimcha, velikodzerzhavniy shovinizm porojdayet melkoburjuazniy natsionalizm. Yo, bu. Yo, I'm finishing. I'm finishing. Ben savolimga kelmayman hozir. Keyin e'tirozingizni bildiramiz. Okay. Mana shu sovet, yangi sovet, shu bolshevistik qatlamda etajlarida boshqacha nazarini, boshqacha yondashuvini ko'ramiz. Chunki ular baribir Leninchi fikrlay olishmagan, baribir. Va ulardan tashqari, avanturistlar ham bo'lgan. Misol, mening tasavvurimda, mening balkim adashayotgandirman. Frunzeni Buxoroga hujum qilishdan motivi bu tarixda Buxoroni olgan sarkarda world lord bo'lib qolish bo'lib ko'rinyapti menga. Bu yerda hech qanaqangi marksistik boshqa narsasi yo'q. Albatta buni bolshevist lisonidan foydalanadi, lekin bularning ichida juda ko'p o'zini self accomplish samorealizatsiya qiladigan avanturistlar ham bo'lgan. Mana endi nimaga savolim nimaga olib kelyapmanki, mana shu jihatlarini, qatlamlarini ochib beradigan tadqiqotlar fikrimcha yetishmayapti. Sizning kitobingizda bor bu narsa, lekin buni yana chuqurroq ochib berish kerak. Chunki bizda hozirgi kunda o'sha bolshevistik shu sovetlarning siyosati haqida nihoyatda primitiv tasavvur bor. Nihoyatda primitivlashgan tasavvur bor. Men o'sha tasavvurni, primitiv tasavvurni to'g'rilamaguncha bizning shu jadid shu O'zbekiston davlatchiligini tiklagan odamlarning siz aytib o'tgan kontekstini biz anglay olmaymiz to'laqonlikcha. Shunga munosabatingizni bilmoqchi edim shu fikrga. Savolim. O'sha sovet bolshevik siyosatining o'zgarishi va ulardagi shu etajlarda qatlamlardagi ziddiyatlar, kontroversiyalar va u yerdagi jarayonlarni o'zgarishlarni tushunmasdan turib o'sha vaqtdagi jadidlar va o'sha vaqtdagi o'zbek davlat asoschi otalarining qilayotgan ishlari va kurashlarining kontekstini biz to'laligicha tushuna olmaymiz degan fikrdaman. Shunga munosabat. Yes, no, I agree with everything you said. This was a very complex period that we still need. Yo'q, men siz aytgan hamma gaplarga qo'shilaman. Bilasizmi? Juda murakkab davr edi. Va bu davrni biz hali ham yaxshiroq tushunishimiz va tahlil qilishimiz kerak. Mana yana bir-ikki mulohazani aytmoqchiman. Men bolsheviklarning Yevropada inqilobini amalga oshirishning bir usuli sifatida sharqda inqilob qilinishi ularning 1918-yildan 1922 yoki 23-yilgacha bo'lgan strategiyasining markaziy qismi deb bilaman. Shundan so'ng bu orqaga surildi va bunga qiziqmay qo'ydilar. Shunday qilib boshidanoq qisqa davr bo'lib, biz aytishimiz mumkinki, bu mulohazalar ko'proq juda muhim bo'lgan va bundan keyin ustuvor vazifa o'zgardi. Sovet hududi ustidan hukmronlik qilish va uni yagona siyosiy tizim bilan uyg'unlashtirish ko'proq ahamiyat kasb etdi. Xalqaro emas, balki iqtisodiy, ma'muriy va siyosiy omillar muhimroq bo'ldi. Shunday qilib, bu qisqa muddatli davr bo'ldi va undan keyin boshqa munozaralar muhokama mavzusiga aylandi. Economic and administrative and political factors rather than the international ones. So that was sort of a short-lived period. Bu qisqa vaqt edi. Bu vaqtdan keyin Lenin endi boshqaruvga ta'sir o'tkaza olmaydigan holga kelib qolgandi. Bundan buyon bu narsa omil bo'lmay qoldi. Ya'ni xalqaro munosabatlar, xalqaro inqilob mavzusi sharqda yuritiladigan siyosatda bir asosiy bir mavzu bo'lmay qoldi. Analitik nuqtai nazardan qaraganda
Ha, bolshevizm yoki marksizm yagona monolit narsa emasdi. Menimcha, marksistik ananalar bo'yicha bolsheviklar har doim ko'plab tanqidlarga duchor bo'lgan va marksizmning bolshevikcha talqini bahsli yoki muammoli edi. Bolsheviklar davlatni boshqarganlarida ulardan oldingi tayyor mafkuraviy dastur yoki g'oya bo'lmagan. Ular nimaga erishmoqchiliklarini bilishmasdi, bilar edilar, lekin unga qanday erishishni bilmas edilar. Hech qanday loyiha oldindan tuzilgan reja yo'q edi va ular hammasini jarayon asnosida kashf qilishlariga to'g'ri kelgan. Shuning uchun ham bolsheviklarni faqat marksistlar deb bilmaslik to'g'riroq deb o'ylayman. Ha, albatta, ular marksizmga bo'lgan o'z talqinlarini mahkam tutishdi, lekin sovet davlatini boshqarish undan ko'proq narsa kerak edi. But there was more to running the Soviet state than just that. Menimcha, bu partiyaga a'zo bo'lgan Markaziy Osiyo kommunistlariga ham tegishli. Ularning partiyaga a'zo bo'lishlari ular bolshevik bo'lganliklarini anglatmaydi. Ular bolshevizmning o'zlari va jamiyatlari uchun nima qilishi kerakligi haqida o'z fikrlariga ega edilar. Ko'pincha rus bolsheviklari o'rta osiyoliklarni mafkuraviy jihatdan sog'lom yoki mafkuraviy sof deb o'ylamaganlar. Bu ularning dastlab ba'zan partiyadan chiqarib yuborilishining sabablaridan biri edi. Ammo menimcha, o'rta osiyoliklar, o'zbeklar nega kommunistik partiyaga a'zo bo'lishgani va bu a'zolik ularga qay tariqa manfaat olib kelgani deb o'ylaganlari berishimiz kerak bo'lgan savollardir. Va afsuski, bu savollar ustida biz sifatli tarzda ishlamaganmiz. Chunki siz aytganingizdek, bizning bolshevizm haqidagi tushunchalarimiz juda ham boshlang'ich bo'lishi mumkin. Oh, kimdir partiyaga kirdimi? Demak, bo'ldi, demak, u ulardan biri degan fikr bo'lishi mumkin. Eng ekstremal misollardan biri bu ehtimol Fayzulla Xo'jayev. Frunze Buxoroni zabt etganida Xo'jayev yosh buxoroliklardan edi. Va bolsheviklarga hukumatga qo'yish uchun kimdir kerak bo'lgan. Shu tariqa yosh buxoroliklar partiyasi nomi bir kechada Buxoro kommunistik partiyasiga o'zgardi. Ularning barchasi to'liq bolshevik va marksistga aylanishdimi degan savolni o'zimizga berishimiz kerak. Bu opportunistik yondashuv, shunchaki politexnologik uslub bo'lgan ularga. Fazilda Xo'jayevni kommunist bo'ldi deb aytish uchun bu Xo'jayev uchun nimani anglatganini so'rashimiz kerak. Men ayni shu mulohazalar ustida ishlayapman, ammo aytishim mumkinki, bu savollar hech qachon tarixchilar tomonidan yetarli darajada o'rganilmagan, so'ralmagan. O'sha kitobingizda ham, shu O'zbekiston tavalludi kitobingizda aytgansizki, shu yangi islohotchilar, shu turkistonlik milliy islohotchilarda islohot deysh ham uncha to'g'ri emas, builder, ya'ni quruvchilarda sotsializm haqida bir tasavvur bo'lmagan deb yozgansiz. Mavhumligicha qolgan, abstrakt qolgan deb yozgansiz. Chunki sotsializm o'zi so'zining o'zi juda ham abstrakt. Sotsializm birovga aytsa, qaysi ma'noda sotsializm? National sotsializm hozirgi kunda yoki Skandinavian yoki bu Shimoliy Koreya yoki bu China, Xitoymi? Qanaqasi sotsializm? O'zi so'zining o'zi mavhum va bu tushunarli. Menimcha, bulardan ya'ni konkretikani kutish menimcha uncha to'g'ri bo'lmasdi. Lekin siz menga juda qiziq ko'rindi shu joylari, ya'ni ularning lisoniga e'tibor berganligingiz, ya'ni diskursiga. Ular o'zini bolshevik deb nomladi, o'zini kommunist deb nomladi. Hattoki eng keskin so'lchi Akmal Ikromov ham, o'zini chin kommunist deb hisoblaganda ham, Fazlulla Xo'jayevning oponenti bo'lgan holda ham, ularni umumiylashtiruvchi narsa nation building bo'lib qoldi. Ya'ni qandaydir bir
mafhum jahonda kommunizmning g'alabasi emas. Chunki state, lekin kommunistlar uchun ham state bu, davlat bu vosita edi. Vaqtinchalik vosita, chunki davlat keyinchalik yo'q bo'lib ketadigan. Jahonda boshqa davlatlarda, rivojlangan davlatlarda inqilob bo'lmaguncha sovetlarning o'zini davlati bo'ladi degan g'oya. Trotskiyda, Leninda, hattoki Stalinda, Stalin urushga butun umr urushga tayyorlangan shu narsani. Lekin jadidlarda bunaqa tasavvur bo'lmagan, men tushunishimcha jahondagi inqilob bo'lib davlatlarning yo'q bo'lib ketishi haqida bir qanaqadir bir g'oyadan ancha uzoq bo'lishgan deb shunaqa bir tasavvur hosil bo'ldi menda. Va endi bir agar e'tirozingiz bo'lsa ayting, men hozir men o'zimni sizning shogirdingiz sifatida o'qiganimni aytib beryapmanki, agar noto'g'ri tushungan bo'lsam to'g'rilab qo'yishingiz uchun. Yana bir savol, yana o'sha eksperimentga qaytamiz, xayoliy eksperimentga. 50-60 yil yoki 100 yil vaqt o'tdi. Siz tarixchisiz va mana shu yerda jadidlar tarixidan so'ng va undan sovet tarixidan so'ng post sovet davrida neojadidlik, neojadidizm degan harakat boshlandi. Buni bilasiz, lekin detallarini bilmaysiz. Bilmaysiz. Eksperiment bu, xayoliy. Shunda tadqiqotchi sifatida siz qanday savollarni qo'ygan bo'lardingiz shu neojadidizm haqida? Siz eshitgansiz shu so'zni, lekin siz nimaligini bilmaysiz. Va tarixchi sifatida bu ishga kirishdingiz. O'ylaymanki, men shunday savollarni qo'ygan bo'lardim. Ular nimani istashgan bo'lardi, istashgan va qanday vaziyat kontekstida ishlaganlar? Qaysi intellektual landshaftning bo'lagi edilar? Raqiblari kim edi? Yana boshqa qanaqa odamlar va variantlar borligi bo'lganligi o'ylashimcha boshlanishiga beriladigan savollar bo'lardi. Mashni bitta savol, tayyor. Ya, bemalol, bemalol, bering. But if you deduce from the name. Agarki ularning nomlaridan foydalanmoqchi bo'lsangiz va neojadidlarni jadidlarga ergashuvchilar deb hisoblasangiz, jadidlarning mantiqiy davomchilari sifatida neojadidlarning g'oyalari qanday bo'lardi deb o'ylaysiz? Xo'sh, agar ular o'zlarini jadidlarning davomchilari sifatida ko'rganliklari sababli o'zlarini neojadid deb atasalar, savollardan biri quyidagicha bo'lardi. Ular o'zlari jadidlarni qanday tasavvur qilishadi? Din reformatorlari sifatidami, madaniyat reformatorlari sifatidami yoki millat me'morlari sifatidami? Chunki aynan shu narsa jadidlar haqidagi bugungi savollar va turli xil fikrlar hisoblanadi. Kelajakdagi tarixchilar neojadidlarga jadidlar nimani anglatishini, jadidlarga madaniy reformatorlar yoki diniy reformatorlar yoxud siyosiy figuralar sifatida qiziqishganini qayta ochib berishlari kerak bo'ladi. Kitobingizda aytasizki, ikkita jadidlarni farqlash kerak deb fazasini inqilobdan oldin, inqilobdan keyin. Neojadidlar sizningcha qaysi birini urg'u bergan? Mantiqan to'g'ri bo'lar edi. Men bir narsani aytishim shart. Bugungi tarixchilar hamda neojadidlarda jadidlarning 1917-yilgi inqilobdan avvalgi va keyingi farqlari yetarlicha aniqlanmagan. Inqilobdan oldin 1910-12-13 yillarda vaziyat boshqa xil bo'lgan paytda Mahmudxo'ja Behbudiy yoki Munavvar qorilarning o'z argumentlarini bildirish uslubi inqilobdan keyin, deylik 1923 yilda Fayzulla Xo'jayev va Fitrat o'z argumentlarini bildirish uslubidan sezilarli farq qilgan.
Bu ikki vaziyat juda farqli bo'lgan va biz doim ham bu farqqa yetarlicha aniqlik kiritmaganmiz. Chunki jadidchilik o'zi stabil bo'lmagan, ayniqsa 1917-yildan keyingi keskin o'zgargan. Ushbu holatda ham hatto Mahmud Xo'ja Behbudiy kabi muhofazakor jadidlar bo'lgan. 1917-yildan oldin ham Hamza va Cho'lpon kabi radikal jadidlar ham bo'lgan. Jadidlar borasida turli xil qarashlar mavjud. Biz jadidlarni yagona ideologiya yoki yagona siyosiy partiya deb o'ylamasligimiz kerak. Ularda bir-biri bilan salmoqli umumiy jihatlar bo'lsa-da, bir paytning o'zida turli xil farqlar ham mavjud bo'lgan. And they were constantly searching. Va ular tinmasdan o'ngu so'ldan qo'llari yetgan joydan yangi g'oyalar olishardi. Konservatizm bo'lsin, feminizmdan, liberalizmdan, diniy mavzular mavzusidagi narsalardan tadqiqot qilishardi va o'rganishardi. Ha, haqiqatan ular ham shu u yoki bu yo'nalishlardan oz-ozdan g'oyalar olishardi. Ular o'rtasida yosh farqi ham mavjud edi. Sadriddin Ayni va Mahmud Xo'ja Behbudiy Cho'lpon yoki Hamzaga nisbatan yoshi kattaroq edi. Va ularning boshlash nuqtalarida ham tafovut bor edi. Buni doim yodimizda saqlashimiz kerak. Asosiysi, ha, ular islom va modernizm masalasida javoblar izlashayotgan edi. Aynan shu narsani ularning barchasiga umumiy jihat deb olsa bo'ladi. That applies to all of them. So basically, I'm saying that men asosan aytayotgan narsa, jadidlarni sekular millatchilar deb o'ylayotgan shu munosabatda bo'lgan avlod xato fikrda. Fikrimcha, ularda jadidlar kim bo'lishgani haqida juda ham turli fikrlar mavjud. Xo'sh, jadidlarning islom dini tushunishini isloh qilish g'oyasi bilan kelishlari ularni shunday bir holatga olib keldiki, unda millat masalasi istiqbolli bir mavzuga aylanardi. O'zimizni kuchaytirishimiz uchun millat ko'rinishida shakllanishimiz kerak deb hisoblashardi. Right, I think those were the set of assumptions most modernist thinkers. O'ylaymanki, aksar modernist mutafakkirlarning fikricha, islom albatta muhim, lekin zamonaviy modern dunyoda yutilib ketilmaslik uchun milliy fikr va milliy birlik kabi narsalar bo'lishi kerak. Ammo jadidlar millat g'oyasiga o'zlarining isloh qilish va rivojlanish g'oyasiga bo'lgan qiziqishlari orqali yondashishdi. Ular millat bilan boshlashmadi. Inqilobdan keyin esa millat ular uchun yanada muhim narsaga aylandi. Ba'zi istisnolarni hisobga olmaganda hech kim millat masalasida islomga hech qanday o'rin yo'q degan gapni aytmagan. Inqilobdan keyingi esa millatning ahamiyati yanada ortdi. The nation does become much more important after 1917. But by nation they meant. Lekin ular millat deganda faqatgina etnik millatni emas, balki millatning Yevropacha ma'nosiga asoslanib, siyosiy millat masalasini o'rtaga qo'ymoqchi bo'lishgan. That's the change that happens. O'zgaradigan narsa shu edi. 1917-yildan oldingi jadidlardan so'rasangiz, ular Turkiston musulmonlari haqida so'z ochishardi. Inqilobdan keyin esa turkizm, turkchilik masalasi juda muhim narsaga aylandi.
Jadidlarning O'zbekistonni barpo qilishlaridagi muhim jihat bu turkiy millat ekani, ya'ni men aytayotgan narsadir. Albatta, bu jadidlarni islomni tushunishni isloh qilishlariga monilik qilmasdi. Lekin inqilobdan keyingi o'zgarishlardan biri bu etnik millat masalasi edi. O'zbekistonni barpo qilish ayni shu yo'llar bilan tugallanishi mumkin edi. And that's how you end up making Uzbekistan. Islomni reforma qilish deyotganingizda, islomni tushunishni isloh qilishni nazarda tutyapsizmi yoki islomdagi diniy e'tiqod asoslarini modern dunyoga moslashnimi? Are you implying that they were thinking about reforming their assumptions of Islam or they were reforming some Islamic tenets just to fit it to the modern age? Keling, ikkinchi variant haqida biroz o'ylab ko'ramiz. Xo'sh, islom bu yagona monolit birlik emas. Balki odamlar 1,5 ming yildan buyon bahs olib borayotgan majmuadir. Musulmonlar turli xil qarashlarni ilgari surishgan. Bu islomning modern interpretatsiyasi talqini deganidir. Jadidchilik esa ancha kengroq mavzu. Musulmon modernizmi, Misrda Usmoniylar imperiyasi, Hind musulmonlari hamma joyda ushbu matnlarni hosil qilgan banba hisoblanuvchi kitoblar bo'lgan. Bu narsa islom haqidagi qarashlarni taraqqiyot, to'xtovsiz o'zgarishlarga raqobatdosh qilish haqida o'ylash bilan kelib chiqqan. Musulmon modernizmi shu narsa edi. Ya'ni kelajakni inkor qilmagan holatda kelajak haqida qayg'urish. Bu narsa islomni boshqacha o'rganishni anglatardi. Ya'ni islomni ishon yoki pirlardan so'rash emas, balki barcha mukammal bitilgan asos matnlarni o'qishga imkon bo'lishi haqida gap ketyapti. Shu orqaligina haqiqiy islomni to'g'ri o'rganish mumkin edi. And the ideal, ya'ni ularning nazarida islom bu muqaddas matnlarga to'g'ridan to'g'ri kirib borib shundan talqinlar olish piru ishonlardan so'rab emas, balkim shu matnlarga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilish lozimligi haqida edi ularning fikrlari. O'sha paytda islom xurofot va safsataga to'la ekani, buzilgan e'tiqod ekani va uni jamiyatdan yo'q qilish kerakligi haqida bahslar bo'lar edi. Jadidlar to'laqonli qarshi bo'lgan amaliyotlar bor edi. Masalan, mozorlarga borish va shunga o'xshash qolgan irim sirimlarni isloh qilish haqida jadidlar o'ylashardi. Va bu borada ular yolg'iz emasdilar. Imperiyaning barcha hududlarida bu xurofotdan xoli emas edi. Musulmon dunyosidagi qolgan jadidlarga nima bo'ldi? Biz sovetlar davlatida jadidlar bilan nima ro'y berganini bilamiz. Islom diyorlaridagi qolgan jadidlar vaziyatdan kelib chiqib turli yo'llarni tanlashdi. Tarixchi sifatida men xos vaziyatlarni ayta olishim mumkin, lekin islom haqidagi tushunchalar va modernizmni uyg'unlashtirish hali ham diqqat markazida edi. Ammo bu turli xil shakllarga aylanib ketdi. Birinchi va ayniqsa ikkinchi jahon urushidan keyin bu harakat alohida bo'lib ketdi. Independent after the First World War and especially after the Second World War
Bazı modernistler devlet bilen uyg'unlashib ketishdi. Sekularlashmagan bo'lishsa-da mustaqil milliy davlatga qorishishdi. Boshqa yo'lni tanlaganlari ham yo'q emas. 20-yillardagi fikrlar oqimi musulmon birodarlar Ikhvonul Musliminning 1928-yildagi Jamoatul Musliminning 1941-yilda tashkil qilinishiga turtki berdi. Ularda ham reforma dasturi mavjud edi, lekin ularniki islomocentrik, ya'ni markazida islom turuvchi harakat edi. Jadidlar rivojlanish zamonaviylik haqida o'ylashardi. Siyosiy islomchilar uchun ham ko'ndalang savol bu reforma edi va ko'plab tomondan jadidlar bilan umumiy jihatlari bor edi. Islomni asos matnlardan o'rganishga hammada imkon bo'lish masalasi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Lekin kengroq qilib aytadigan bo'lsak, jadidlar va musulmon modernistlar zamonaviy dunyoga yutilib ketmaslik uchun islom haqida tushunchalarni zamonga moslashtirishga harakat qilishgan bo'lsa, siyosiy islomistlar zamonaviy modernitini islomiylashtirishga harakat qilishayotgan edi. Natijalar bir-biridan tubdan farq qilar edi. Bu ikki tomon musulmon modernistlari yo'llari ayro bo'lgan manzil edi. Lekin qaysidir darajada original musulmon modernizmi imperiya davrida paydo bo'lgan va suverenitet masalasiga javoblar taqdim qilishayotgan edi. Suverenitet qo'lga kiritilganda zamonaviy ta'lim mashhur narsaga aylangan bo'lsa-da asosiy g'amlari yo'qolib ulgurgan edi. Ended up following, but again, to the extent that the original Muslim modernism was born in the age of empire and was answering the question of sovereignty. Once sovereignty was achieved, some of its goals and modern education became commonplace. Some of its basic concerns disappeared. Janob Xolid, agar sizni to'g'ri tushungan bo'lsam, siz jadidlarni dastlabki sekular millatchi elita deb bilmaysiz, shundaymi? Yo'q. Biz oydinlik kiritmoqchi edik, bu juda ham kuchli yo'q bo'ldi. O'ylaymanki, Turkiston jadidlarida bu narsalar haqida o'ylashga yetarli vaqtlari bo'lmagan. Inqilob ularning harakatiga 15 yilgina bo'lmay sodir bo'ldi. Albatta, ularning rejalarida islom haqidagi tushunchalar isloh qilinishi bor mavzu bo'lsa-da, ular islomni jamiyatdan siqib chiqarishga harakat qilishmagan. They did not want to push Islam out of society. I see. Qo'pol bir analogiya qiyos qiladigan bo'lsak, arab olami bilan basitlarni biz shu Ikhvonul Muslim davomchilari demaymiz-ku. Yoki adashyapmanmi? Ular ham shu bas arab sotsialistik panarab sotsialistik harakati Misrda, Iroqda, Suriyada bo'lgan dunyoviy arab davlatchiligi va ularning muqobilida shu Ikhvonul Muslimin boshlagan shu siyosiy islom. Biz aytmaymiz-ku, bu dunyoviy ba'sist yo'nalishi Ikhvonul Muslimindan shu Jamoliddin Afg'oniy yoki Abduqdan kelib chiqqan deya olmaymiz-ku, bu noto'g'ri bo'lardi. Yoki adashyapman, yoki ularning ildizi birmi? Bu nimaga aytayapmanki, Sardor hozir aytdilarki, mana Sardor bu bekorga bu savolni ko'tarmadilar, chunki hozirgi bizning jamiyatimizda bahs ketyaptiki, shunday qarash bor, balkim unda asosi bordir, balkim shunday qarash borki, hozirgi O'zbekiston shu keskin sekular, Fransiya misolidagi Amerika AQSh emas, Amerika Qo'shma Shtatlari emas, aynan shu Fransiyaga o'xshagan sekular
davlatchiligi, o'zbek davlatchiligining ildizi jadidizmga boradi deydi. Bu xuddi shu gap nimaga o'xshaydi? Go'yoki shu Misrdagi, Iroqdagi ba'sistlar, ba's partiyasi go'yoki Ihvonul musulminlardan kelib chiqqandi degandek absurd gapga o'xshaydi. Lekin albatta men adashayotgan bo'lishim ham mumkin qaysidir jihatda. Fikrimcha, hozirgi o'zbek davlatchiligi ko'proq Sovet ittifoqining mahsuli va davomchisi desak to'g'ri bo'ladi. Va o'ylaymanki, ushbu sekularizm fransuz va turk modellariga o'xshasa-da, masdari Sovet ittifoqida, jadidchilikda emas. There were the Baath and the various Arab socialist regimes. Albatta, turli xil sotsialistik tuzumlari, Arab sotsialistik tuzumlari mavjud edi. Ular ham dunyoviy edilar va millat boshqaruvidagi ijtimoiy hayot markaziga islomni qo'yishni istamasdilar. An idea of socialism which was sort of national and developmental. Shuningdek, qaysidir ma'noda milliyatga asoslangan, usulchan va ehtimol antikolonial sotsializm kabi tuzumlar uchun 20-asr o'rtalarida fikrimcha Sovet ittifoqi asosiy model bo'lgan. Bu jamoatchilikni asosida islomdan bo'lmagan maqsadlar atrofida jamlab, milliy jamiyat tashkil qilish va milliy mustaqillikni saqlash uchun o'zgacha yo'l edi. Musulmon birodarlari kabi mahalliy kuchlarga bosim o'tkazish va islom siyosatiga asoslangan guruhlarni marginallashtirish ham shuning bir qismi edi. Islam-based parties that had a vision of a political Islam. So I think they O'ylashimcha, arab sotsialistik rejimlari ham yaqqol modernist, sotsialist va milliyatga asoslangan bo'lib, ular islomni biroz chetlatishga urinishdi, ammo birortalari ham sovetlar kabi uni butunlay yo'qotib yuborishga harakat qilmadilar. Bu hol na yaqin sharqda, na Sovet ittifoqi tashqarisidagi musulmon jamiyatlarda bermadi. Albatta, Sharqiy Turkiston va balki Albaniyani hisobga olmaganda bu narsa boshqa joylarda sodir bo'lmadi. Bulardan tashqari hech qayerda islomga qarshi mutlaq urush ochilgan emas. Arab sotsialist tuzumlari qilgan ish esa islomni markazdan chetlatish va allaqanday nazorat ostida ushlashga urinish edi. Push it away from the center and to bring it under some sort of control. Okay. Yana endi bir savol, tarixchilik masalasida. Tarix professionalizmi. O'zim men tarixchi emasman. Sardor ham tushunishimcha tarixchi emas. Lekin tarixchilikdagi ba'zi bir tarixchilardagi bor xususiyat bu hyper-criticism. Hozirgi biz kuzatayotgan tarixchilarda misol keltiraman, just instance. Misol uchun, bilasizmi deydi tarixchi, X tarixchi kimdir? Jadidlar butkul ateist bo'lgan deydi-da va qaysidir yozgan maqolasini yoki xatini keltiradi. Yoki jadidlar to'laqonli shu bolshevik bo'lgan, mana ular bolshevik retorikasini aytgan. Yoki jadid bu to'laqonli modernist bo'lgan, ya'ni traditsiyalarni, an'analarni chetga dinni surib tashlagan, chunki u eng oxirgi moda bo'yicha kiyingan. Fazilli Xo'jayev misol uchun. Ya'ni bir jadidchilik haqidagi ma'lum bir tasavvurlar, kompleks tasavvurlar bor. Va kompleks tasavvurlarga nisbatan ba'zi bir artefakt tarixiy faktlar bilan uradiki parchalashga harakat qiladiki ularni mana shu tasavvurni parchalab tashlashga, ya'ni qandaydir bir fosh qilish, fosh
busting, you know, myth busters. Ular o'zlaricha shu tasavvurlarni mif deb atab, shu miflarga qarshi kurashuvchan, miflarni parchalovchi deb tasavvur qilishadi. Va biz mana shunday yondashuv albatta appealing yoshlar uchun. Appealing, qiziqarli, wow! Bunaqa ekan, aslida bular bunday ekan degan yoki yana shunaqa bir tasavvur, bular Sovet davlatida ishlagan, demak ular Stalinga xizmat qilgan. Mana shunaqangi statementlar aytiladi va bu professional tarixchi nuqtai nazaridan bu qandaydir publitsist yoki bu qandaydir bir oddiy shu o'rganib yurgan odamni emas, balki mana shu tarixchi nuqtai nazaridan. Meni fikrimcha, men adashayotgan bo'lishim mumkin, siz meni to'g'rilaysiz. Professional tarixchilikda bu professional kasallik bu. Bu har bir professionda kasallik bor, o'ziga xos kasallik bor. Bu narsani tarixchilarning o'zi davolash kerak. Qachonki professional etikani saqlab, bir-birini tanqid qilmay, kritika qilmay, indamay o'tib ketaversa, mana shunday wrong narrativlar, xato narrativlar kirib qoladi va tarixni noto'g'ri tushunish. Chunki siz asaringizda ham ko'rinadi, mana siz o'zingiz ham aytayapsiz va boshqa tarixchilarda ham kontekst muhim. Kontekst muhim. Biz har bir yozilgan narsani face value'dan olishimiz kerak emas. Kimni oldida yozgan? Balkim tergovchining OGPU NKVD'ni oldida o'tirib yozgan xatidir u, balkim nimadir bo'lishi mumkin kontekst. Bu masalaga shu munosabatingizni so'ramoqchi edim, chunki bu hozir bizning mana shu ijtimoiy jadidlik masalasida, neojadidlik bahsida qo'zg'alayotgan bir og'riqli narsalardan va bu narsa yana ko'payib boradi deb o'ylayman. Savolim sizning your attitude. Savolim mana shunday giper tanqidchilikka bo'lgan sizning munosabatingiz. Rosti birorta professional tarixchining bu darajada giper tanqidchilik, giper critical yondashganidan xabarim yo'q ekan. Yaqinda bilasiz. Unday bo'lsa, ayrim tavsiflarni so'rayman o'zingizdan. Aytishim mumkinki, ha, kontekst hal qiluvchi ahamiyatga ega. Ammo jamiyatlar, insonlar murakkab mavjudotlar bo'lib, qarama-qarshiliklar doim, ziddiyatlar doim ham mavjud bo'ladi. Odamlar biror narsa haqida ziddiyatli va qarshi fikrlarga ega bo'lishlari hech qanday noodatiy hol emas. Jamiyatda bir-biriga qarshi bo'lgan turfa xil narsalar bor va bo'lgan. Xususan 1920-yil kabi murakkab zamonlarda fikrimcha birgina narsaga yoki nuqtaga nazar nuqtai nazarga e'tibor qaratib qo'yib qolgan barchasini unutish juda yomon. Ha, Fayzulla Xo'jayev olifta edi, juda yaxshi kiyinardi, lekin bu uning ayrim narsalar haqidagi munosabatlarga bog'liq ekanligi ishonchim komil emas. Va o'ylaymanki, ayrim parchalarnigina tanlab olib, ulardan xulosa chiqarish to'g'ri emas. Bu yaxshi tarix emas. Takes to make your point. Yes, exactly. Ha, aynan shunday. Context and complexity. Ya'ni kontekst va murakkablik. Tarixchining vazifasi birgina narsani olib, bu barchasini tasdiqlaydi deyish emas, balki jamiyatlar va insonlarni to'laligicha tasvirlashdir. Thank you. Rahmat. Thank you. It might be a follow up to Jamshid Muslimov's question, but bu Jamshid Muslimovning savoliga yetaklashi mumkin bo'lgan bir savol. Agar siz jadidlar musulmon zamonaviy olimlari edi desangiz to'g'ri bo'ladimi? Va taxminimcha fitratning keyinchalik ateist bo'lgani haqida fikrga ham qo'shilasiz, shundaymi? Atheist has all sorts of other connotations. Endi aytardimki, ateist so'zi juda ko'p ma'nolarga ega, men bu ma'nolarga kirishni istamasdim.
Demak shundaymi? Shunaqaro qaysidir jihatdan menimcha ateist so'zining odamlar uchun muammoli bo'lgan ko'plab sovetcha ma'nolari bor. Shunday qilib lekin iymonini yo'qotgan bo'lishi mumkin. Ha. Iymonini yo'qotgan ekan, endi uni jadid sifatida ko'ra olmaymizmi yoki shu nuqtaga e'tibor berish kerakki? Yana aytaman, jadidchilik bu partiya emas. Ha, aynan. U kommunist partiyasi emaski, partbiletni qo'lga olishdan oldin ularning barcha aytgan narsalarini qabul qilishing lozim bo'lsa. Shuning uchun har qanday bo'linishlar tabiiy. Ayrim jadidlar bu yo'ldan, boshqalari boshqa yo'ldan borishlari mumkin edi. Yana qaytaraman, muammo jadid atamasida ham bo'lishi mumkin. Biz uni biroz tor ma'noda qo'llaymiz. Ba'zida unga keragidan ortiqcha turli yasama ma'nolar berishga o'rganib ham qolganmiz ehtimol. Jadidlar guruhini milliy qahramonlar va shu kabi jamoalar sifatida gavdalantirmoqchi bo'lsak, ularning maqomida bo'lgan va vaqtlar davomida o'zgarib borgan xilma-xillik bilan muammolarga duch kelamiz. Yana aytamanki, insonning murakkabligi har doim insoniy murakkabligini har doim esda saqlashimiz zarur. Individuals is something that we should always keep in mind. In my view, jadid is as a whole. Menimcha jadidlarni to'laligicha oladigan bo'lsak, ular keskin radikal o'zgarishlarga intilayotgan va bu intilishlari kelib chiqishi islomdan, musulmonlikdan ekanligi, mazlum musulmonlikdan boshlanib va shundan ilhomlanib zulmga qarshi chiqishga harakat qilayotgan, falsafiy til bilan aytganda, ruh edilar. Even if the fitrat become hattoki fitrat ateist bo'lgan bo'lsa-da, ushbu element uning qalbida mavjud edi. Even I forgot the whose I think it's a fitrat's the yodimdan ko'tarildi, adashmasam fitrat bo'lsa kerak, uning novvoy qiz degan hikoyasi bor. Unda bir qiz yoshligida zo'rlanadi. Vaqt o'tib, u jinsovet a'zosi bo'ladi. Sudlarning birida masjid maydonida o'sha ayol sudya o'rnida bo'ladi va uni haqorat qilgan, uni zo'rlagan o'sha insonni sudi bo'layotgan bo'ladi. Hikoya so'ngida o'sha kishi hibsga olingan va bu ayol o'zi guvohlik bo'lgan narsa haqida guvohlik beradi. Nima uchun bularni aytayapman? Umumiy manzara. Bu qiyomat sahnasi edi. Qiyomat sahnasini fitrat hikoyasida gavdalantirgan edi. Qiyomat kuni deydi. Fitrat aytadiki, qiyomat boshlandi. Mazlum hakamga, sudyaga aylandi. Balki u o'zini ateist hisoblagandir. Mutlaqo fikringizga qo'shilaman. Lekin u ruhan hali musulmon edi. Xuddiki Marksning ateistligi kabi, qalban u baribir xristian bo'lib qolgan edi. U messianlik Marksga singib ketgan edi. Bu odamlarni qutqarish missiyasiga berilib ketgan edi. Ya'ni ular qanchalik ateist bo'lishmasin, ularning kelib chiqishi baribir shu diniy bo'lib qolaveradi. Biz mana shu poydevorlarga qaramayotmiz. Mana shu murakkab qatlamlarga e'tibor bermay qo'yapmiz. Mana nima uchun falsafa haqida gapiraman. Sardorga yoshlarga falsafani o'qing, ko'p narsani tushunasiz deyman. Ular yo'q, bu kerak emas, bular turgan bitgan. Haymaydi, men bu so'zni ishlatmayman. Mayli, bu mening qarashim, mening fikrim, hislarim. Balki adashayotgandirman. Lekin bu mavzuda o'qigan sari ishonchim komil bo'lib boraveradi. Hozirgi aytilgan hamma gaplarga qo'shilaman. Fitrat ham islomni tanqid qilar ekan, o'zi islomiy atamalar va islomiy mezonlarni qo'llar edi. Yana bir kitobingizdan yana bir manzara. Qabristonni faraz qiling. Yavmul Eid, ya'ni hayit bayrami kuni. Qabristonning bir tomonida jinsovet paranjiga va eskilik sarqitlariga qarshi namoyishlar o'tkazmoqda.
ular odamlarga qarab bu qabr toshlarini o'pmanglar, bu gigiyenaga, sog'liqqa to'g'ri kelmaydi, bu yerda, ya'ni bayramda yig'ilmanglar mozorda, bu qabriston-ku deb turishibdi. To'qnashuv nihoyatda qabristonda bo'lmoqda. Bu nihoyatda ma'noli, juda ham ma'noli keskin o'zgarishlar. Ayollar bu bolsheviklarda ham radikalroq bo'lgan jinsovet ayollari ayrim jihatlardan jadidlarda ham o'tib tushadiganlar va ular mutlaq qadimchilarga, ya'ni qarshi tarafda esa xuddi shu mozorda qadimchilar, islomdan uzoqlashib ketgan qadimchilarga qarshi turib nutq aytayaptilar. Chunki islom bunday muqaddas bayram kunida, ko'tarillik kunida qabristonga borib tilovat qilishni buyurmaydi. Qur'on tiriklar uchun, o'liklar uchun emas va qabrlarni o'pish ham to'g'ri emas. Bu sog'lom fikr tomonidan ham noto'g'ri, bu islom nuqtai nazaridan ham noto'g'ri edi. Mana shu asos. Bu juda ham ma'noli ramziy sahna, sahnani yoritgansiz kitobingizda. Qabriston bir tarafda qadimchilar va boshqa tarafda keskin o'zgarish tarafdorlari. Va menimcha bu manzaraning ustida islomiy ruh bor edi. Xuddi fitrat o'z hikoyasida masjid maydonida bo'layotgan sud jarayonini tasvirlab, qiyomat kuni ramzini ifodalagandek, mazlum zolim ustidan hukm qilishi haqida xabar bergandik, ya'ni qiyomat g'oyasini mana shu hikoyasida tasvirlagandik. Chunki bu uning mana shu dini kelib chiqishidan edi. Shunday bo'lishganlarim va qarashlarim edi. Sardor, mana nima uchun fitratni shu kabi islomiy jihatdan o'zida saqlayotgan jadid deb ishonch bilan ayta olamiz. Sizga tashakkur. Biroz hissiyotga berilganim uchun uzr so'rayman. Rosta suhbat maroqli bo'ldi. Yana yuzlab savollar bor. Lekin siz va Sardorni noqulay ahvolga solmoqchi emasman. Qarshi bo'lmasangiz boshqa turli savollar va fikrlarni yuborib turardim, chunki hozir kitobingizni o'qish jarayonidaman. Jadidlar haqida boshqa kitoblaringizni ham o'qish niyatim bor. Rahmat. Katta tashakkur sizga. Ko'plab tashakkur sizga. Biz uchun katta ish qilyapsiz. Rahmat. Mamnunman. Bu maroqli suhbat.